Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Qorni ishib ketgan ilonni Nigeriya tumanlarini birida uchratib qolishdi. U ilon buzoqchani yutib yuborganlikda gumon qilinganda, ilonni kuzatib borishdi hamda o'ldirishdi. Keyin ular bo'lgan voqeadan hayratda qolishdi. Ilon haqiqatan ham katta edi. Uzunligi taxminan 5 metrga yetardi. Uning qornida buzoqcha emas, uni qorni yuzlab ilon tuxumlari bilan to'lgan edi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Bu tuxumlarning har birida yana shunday ilon paydo bo'lishi mumkin edi. Bu joylarda ilon tuxumi tansiq taom hisoblanadi. Shuning uchun ham qishloq aholisiga omad kulib boqqanda, nobud bo'lgan ilonni qaysi turdan ekanini hech kim aniqlay olmadi. Rasmga qaraganda bu Afrika pitoniga o'xshaydi ham. Bu ilon Afrikaning yirik ilonlaridan hisoblanadi. Uning zaharli tishlari yo'q, u o'z o'ljasini bo'g'ib, keyin yutib yuboradi. Bu pitonlar duch kelgan narsalar mitti kalamushlardan tortib yirik timsohlargacha yutib yuboraveradi. Yovvoyi tabiatda sher bolalarini ham ovlaydi. Insonlarga yaqin joylarda esa tovuq yoki echkilarga ham hujum qilib turadi. Ular o'ljaga katta tezlikda tashlanib, o'ljani bo'g'a boshlashadi. O'ljani yurak urishi to'xtaganida o'ljani yutib yuboradi. Agarda shunday ilonga duch kelishni xohlamasangiz, like bosing. Kanalga obuna bo'lishni ham unutmang. Hammaga yaxshi narsalarni tilab qolamiz. Xayr, salomat bo'ling. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.